Bunu haydalgan. Haydalgan sotishyapti. A5 bor, bu RS5. RS5 zo'r desam bo'lar, lekin menga RS6 yoqadi. Buni anasini qarang. Bu kinolarda ko'rgan bo'lmasin. Assalomu alaykum do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi, ko'ring va zavq oling va videoning oxirida BMW'ni haydab ko'rganman. O'ylayman sizlarga video yoqadi va biz boshladik. Matovi rangda. Qaraylar, betmon go'shtdi, ko'shopalik go'shtdi. Matovi svetda. V10 motor. V10 motor. R8. Uni orqasida bagajda joy yo'q, narsa-parsa, kartochka-patchkaga joy yo'q, bagajida motor turibdi. V8 FCI. Hozir motorni otkichini ko'ramiz. Uni ovozini eshitsalar bormi? Mushni vaqti. R8. Xudo xohlasa yozda yo Lamborghini yo shu R8ni haydab ko'r, video qilamiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu matov svetli ekan. Matov rangda, bu informatsiyasini ko'ryapman hozir. Boshlaman. Buni qaranglar do'stlar, buni qanday sevmay bo'ladi bu mashinani? Juda ham emotsional gapirayotgan bo'lsam, o'zim so'rayman, kimlardir yoqmasligi mumkin, lekin men mashinani o'zim yaxshi ko'raman, shuning uchun sizlarga ham shu atmosferani yetkazib berish harakatida. Bu matov svet juda ham chiroyli. Narxini ko'ramiz, informatsiyasini o'qiymiz. 2018 yil R8 V10 motor plus 610 otkuchi, 610 otkuchi va avtomat korobka. 10 otkuchi mosh bor. 100 tezlikka 3 sekundda chiqadi. 100 tezlikka 3 sekundda chiqadi. 1 2 3 tezlik 100 ga chiqadi. Litr shahar va danliga aralash 13 litr benzin yerkan. Shahar va danliga aralash 13 litr benzin yerkan. Kam emas, juda ham ko'p, chunki motor katta, juda ham ko'rdingiz motor. V10 motor 610 otkuchini, xo'p, buni boqishni o'zi bo'ladi. Narxi eng qizig'i, standart narxi g'idetda $200,000 agar standart narxi bo'lsa, lekin buni o'zim narxi hozirda $240,000, chunki bu kuchaytirilgan, qo'shilgan. Ko'rishingiz mumkin, mosh bu matov svetda, yana boshqacha rangli moshunga boramiz. Mana bu metallik, metallik yaltirashda bilsangiz bo'ladi, metallitski. Adashmasam bu yangi emas, buni haydalgan. Haydalgan sotishyapti. Audi Sport. Mushni borku. Oho. Bu ham yangi pashti. Pashti emas, yangi bu ham. Bu ham $200,000. Lekin bu boyaga nisbatan sal boshqacharoq kuchaytirilgan bo'lsa kerak yoki haydalgan. Qulf, bunaqa mashinalar qulf bo'ladi. Bu qulf, lekin bu metallitski rangi boyagi matov edi. Yaltirashdan biladigan bo'lsangiz kerak. Bu ham xuddi shu boyagi informatsiyadan sal motorida farq qilmasa, lekin boyagi bilan bir xil, shuning uchun uncha ko'p to'xtalmaymiz. Mana bu yerda RS, RS5. Bizda A5 bor, bu RS5. RS5 zo'r desam bo'lar, lekin menga RS6 yoqadi. Buni anasini qarang. Bu kinolarda ko'rgan bunaqa narsalar, faqat anuvni qarang. Ko'ra Spartium hamma narsasi. Kinolarda ko'rganman. RS haydab ko'rmaganman, lekin A5, S5 haydab ko'rganman. RS qulf, RS qaysi qulf bo'ladi? Sport mashin qimmat mashin, shuning uchun qulf qo'yishadi. RS5 haqida informatsiya beraman. Ko'rishingiz mumkin. Bu ikki teshiklik, chunki sport mashinalar ko'p ikki teshik bo'ladi. Orqasida sedana bor, orqasida sedana yo'q, qilib o'tiladi. Ixchamroq bo'lish uchun. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda S5. Bu ham sport, lekin RS. A5 oddiy. S sportivniroq, RS ing moshnisi bo'ladi. Mana bu RS.
bu eski. S5 bu. Yani sportivni. Lekin RS yo'q, kabrioleti lekin bu ancha qimmat ekan, 100 ming dollar ekan. Hozir ko'rdim, narxini uncha to'xtalmaymiz men informatsiyasiga. 100 ming dollar mana shu. S bo'lganligi uchun men fikrimcha. Chunki sport, bu ham sport, bu ham RS dan salgina farq qiladi, motorida kuchliligi bo'yicha, lekin sport. Nemo, lekin bular benzinni shunaqa ichadi, balki Audi. Audi benzin ekonom qiladigan insonlar uchun emas. Buning narxi 110 ming dollar. Standart narxi, zavoddan kelgan narxi, agar oddiyroq olsangiz, lekin sport motor, lekin uncha bezatmasangiz, где-то 90 ming dollar bo'lar ekan. Buni o'zining narxi, hozirda RS5 ning narxi 100 ming, 110 ming dollar atrofida ekan. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham metallitski mashina. Sport mashinalar ko'rganingizda kim sal oddiyroqlarga qaragisi kelmaydi, lekin oddiy bu pul ham oddiy arzon emas, bu ham juda ham qimmat mashina. Hammasi. Lekin ko'rsatma mashina ko'rinadi ko'rsatma. Vashe mushni chiqdi. Mana bu yangisi, menga kombi variant yoqadi. Audi A5 2463. 600 Sportline. Sportiv emas, lekin Sportline. Yana bir 60 ming dollar atrofida. Bu juda ham boshqacha chiqdi. Avvallari boshqacha ko'rinardi, mana ko'ringlar. Avanti. Avanti. Avanti deyiladi. Ya'ni kombi o'zimiz tilda. Mashina. Biz faqat mashinalar yoritishni kerak. Hech nima aralashmas. Chunki biz mana shu ko'ra bo'ldi. Mana bu yerda ham bor. Mashina. Bu garajda eski variant. Ya da haydalganlar, eski emas, mana haydalgan, birov yarim yil haydagan, birov haydagan, bir yil 2 yil haydab sotganlar. Mana bu yerga Q8 uzoqdan ko'rish imkoniyati bor ekan. Buni balonim katta nima bu? Radial necha buni? Assalomu alaykum. Shu do'stlar, videolarim shu o'z cho'zilib ketdi. Bularga qiziq bo'lgan bo'lar, qiziq bo'lmagandir, lekin men alohida hammasini narxiga to'xtalmadim. Narx arzon emas hech qachon. Mana bu mashinani bu yerda ko'rsatsizlar. Biz qahvamizni olamiz. Qahvamni bilingan joyga qo'yib ketdim. Mana do'stlar, gapiror qizarib ketdim. Ko'rsatish harakat qildim sizlarga. O'ylaymanki, sizlarga yoqyapti, chunki baribir mashin, men ko'p kuzatuvchilarim o'g'il bolalar bo'lgani uchun mashinalar yoqadi. Ko'rishinglar mumkin. Batman. Ana R8 mashinasi. Hozir biz pastga tushamiz. Videoni qilib bo'ldim. Hozir pastga tushib, biror mashinani haydab ko'rishga so'raymiz. Agar mashina haydab ko'rishga berilayotgan bo'lsa, albatta. Bersa, haydab ko'rishga harakat qilaman, lekin buni qo'limda ushlab hayda olmayman, chunki bitta qo'lda haydab, bitta qo'lda skor bo'lishim kerak. Avtomat korobka bo'lsa, haydasam bo'ladi bitta qo'lda. Agar manual, ya'ni mexanik korobka bo'lsa, buni videoga olishim qiyin bo'ladi, lekin ko'rsatish harakat qilaman. Afsuski, bugun yo'q ekan mashina arendaga, ya'ni haydabsiz, bori ham haydab ketgan ekan. Chorshanba kuni kelsangiz haydab ko'rasiz dedi. Eh, dedim. Lekin hozir men quruq qo'l bilan kelib shuncha joyga kelib, mashina haydamay ketdim, kelmaydi. Hozir bularni yonidagi BMW bor, BMWga borib, Audi yomon ekan, BMW sizlar zo'rsizlar deb, BMWni mashina olish harakat qilamiz. Asl albatta. O'ylamayki ular berishadi, agar haydayotgan mashina bo'lsa. Kuzatish davom etting, lekin BMWni salondan olmayman, BMWni o'zim haydab ko'ramiz. O'ylamayman. Do'stlar, mana bu BMWni oldik. 525 ay adashmasam.
qalibdi, aytibdi, pusda ketmaymiz. Keldik shu yo'ldan, mashina haydab ketamiz. Yangi 2018 yilga haydab ko'rib. Mana do'stlar, bizaga BMW'ni berishdi. BMW 5-inchi seriya. Kombi, lekin korpussiz. Juda ham chotki. Hozir haydab, sol gazlarni bosib ko'ramiz. Dizel ekan bu, 2018 yilga variant. Salonni ko'rsataman. Bu ham Audi boshqa bir yangi chiqqan, ko'rishingiz mumkin. Hozir haydab ko'ramiz va Ben dostlar zarul yok, ben topumda işte böyle yapma. Hala avtomat ekran bu topunu haydaşke. Benim bir cüde miyak ki. Benim yoktu miyak ki. Ben bu cüde miyak ki maşım. Yani bu yenge var yani benim cüde miyak acaba bakın. Hazır gazını basalımız. İşte sıra olmazın. Oh rolü cüde miyak kulayı ki. Ben o rimeni sal, o da torttular ki avtomat eski oturken zeki. O da eski görürler. Qiziqmaganligim uchun hamma mashinasini ana qilmayman. Lekin keldim shuncha joyga bir o'zim yangi mashina haydab ketay dedim. Bilasiz, sen yangi mashina haydasa ko'ngil ochiladi. Hayda Chevrolet. Bizda Chevrolet ham bor. Ko'rishni imkon ziyani gazini bosib ko'ramiz. Sizlarga ham xalaqit qilmas degan niyatdaman. Hozir yo'limizda toshbaqalar bor, shuning uchun tez haydalmayman. Bir to'rbiz boshidan boshlashni ham bilmaydi. La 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 qaraylar, faqat to'rmiz, faqat to'rmiz. Lekin juda ham qulay ekan, menga juda qara-qara to'xta shu yerda. Ey, 100 yoshli bobo o'tiribdim deyman-da. Dostlar, bu ham mashina kombi bo'lmasam semeyli mashina, lekin bu ham motori chotki sportivni qilingan. Rostini aytaman, lekin menga BMW'ga nisbatan Audi ko'proq yoqadi. Lekin bu degan BMW'ni yomon ko'raman degan emas, BMW chotki mashina. Lekin Audi ko'proq yoqadi, chunki BMW bilasiz, orqasi tortadi, ya'ni orqa tortadi ko'pincha. Lekin bu degani ularda 4 balon tortadigani yo'q degan emas, bularda ham bor, bularda X-Drive, adashmasam. X-Drive deyiladi, to'rt balonni ham buni qiladi, konfiguratsiya qilinadi va yordam beradi yaxshi haydanishiga. Ну mana ko'rganlaringizdek, juda ham qulay, juda ham mehki mashina. Menga juda ham yoqdi. Hozir juda razvorot qilib olamiz. Mana do'stlar, shu mashinani haydab ko'rsatdim, lekin audioda edim o'zi, lekin audio haydamoqchi edim. Bu afsuski audio yo'q ekan bugun. Arendaga beriladigan kuni zaynib ekan. Shuning uchun BMW haydadim. Buni tomosha haydab ketay do'stlarimga ko'rsatay dedim. O'zim ham mashina haydash yaxshi ko'raman, yangi mashinalar. Shuning uchun sal emotsionalni gapirayotgan uchun uzr so'rayman. O'zimda shu qanday bor bo'lsa, shuncha gapirishga qilyapman. Mana 30 ekan, astro yuramiz. 30 yo 30 ichish kerak. Chunki piyoda qonunlari qattiq. Lekin bu 30 dushanbadan jumagacha ekan, boshqa kunlar 50 adashmasam yo 40. Shunaqa narsalarga e'tibor qilish kerak. Hozir boramiz, bitta gazni bosamiz va mashina haydab beramiz. Hava chotki, ko'ryapsizlar do'stlar, quyosh chiqib turibdi. Shuning uchun mashina haydayman. Agar havo yomg'ir yoki qor yog'ib yotgan bo'lsa, uydan chiqish yoqmaydi. Hozir eshitdinglar, gazni bosamiz, ketdik. Do'stlar, buguncha shu
o'ylayman ki bugungi vlogim sizlarga savdosi yoqdi. O'zi Audi dedik, lekin BMW haydadik. Boriga baraka deymiz. Nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar har doim bizga Jahongir bo'ldi va Jahongir live kanalini tomosha qildingiz. Do'stlar, keyingi vloglarda qanaqa mashinalarni ko'rish xohlasanglar, yozib olsanglar. Yaxshi-yaxshi boshqa mashinalarni ko'rib haydashga harakat qilaman. Sog' bo'linglar do'stlar. Like bosib turinglar. Yoki obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar.